Agar Telegram messenjerida akkauntingiz o'g'irlangan bo'lsa, nima qilishimiz kerak? Hozirgi vaqtda kiberfiribgarlar foydalanuvchilardan SMS kod so'rab, qo'ng'iroq qilish kabi eski usullardan voz kechib, Telegram akkauntini sezdirmasdan o'g'irlashning gibrid mexanizmlariga o'tishgan. Ularning ichida eng xavflisi bu sun'iy intellekt va voice deepfake texnologiyalaridan foydalanilgan firibgarliklardir. Firibgarlar sun'iy intellekt vositalaridan foydalanib, o'ta ishonchli va bexato matnlar, shuningdek, tanishlaringizning ovozini o'xshata oluvchi ovozli xabarlar yaratmoqda. Bundan tashqari, arzon kredit yoki moliyaviy yordam kabi Telegram botlari soxta takliflar yo'llaydi va foydalanuvchilar afsuski bunga o'z ma'lumotlarini kiritib, shaxsiy ma'lumotlarning sizdirilishiga sabab bo'lmoqda. Bordi-yu Telegram akkauntingizga begona shaxsning noqonuniy kirishi holati kuzatilsa, darhol Telegramning qo'llab-quvvatlash manziliga ingliz tilida rasmiy xat yo'llang. Xatda ro'yxatdan o'tilgan sanani, oxirgi yozishgan kontaktlaringizni va eng muhimi, agar xarid jarayonlari mavjud bo'lsa, Telegram Premium uchun to'lov qilinganligini tasdiqlovchi bank elektron cheklarini ilova qilishingiz shart. Ushbu cheklar profilning haqiqiy egasi ekanligingizni isbotlovchi asosiy yuridik dalil vazifasini o'tashi mumkin. Umuman olganda, akkauntimizni qanday himoya qilishimiz kerak, keling bosqichma-bosqich aytib o'taman. Eng avvalo, 2 bosqichli autentikatsiyani murakkablashtirish zarur. Faol sessiyalarni doimiy nazorat qiling. Maxfiy ma'lumotlardan foydalanishda aynan maxfiy chatdan foydalaning. Ushbu chatlardagi ma'lumotlar to'g'ridan-to'g'ri shifrlanadi va Telegram serverlarida saqlanmaydi. Ogoh bo'ling, raqamli makondagi xavfsizligingiz va moliyaviy xotirjamligingiz avvalo o'zingizga bog'liq. Xayr, salomat bo'ling.